Assalomu alaykum vatandoshlar. Mana biz ertalab mana shu burchatkini boshlaganda video qilganman. 50 kvadrat ikkita odam uramiz degan mana usta. Mana bugun kechqurun mana video qilyapman. Shom paytida где-то 60 kvadratcha bo'ldi, xudo xohlasa. Yana bir soatcha ish qilamiz. Короче, aziz vatandoshlar, o'zbek xalqi, Qoraqalpog'iston, sizlarning qo'llab-quvvatlashingiz kerak bo'lib turibdi. Bu kanalni yangi ochdim. Qani bir kuchlaringizni ko'rsatib, podpiska qilib, podpiska qilib, nima qilinglar, tarqatib yuboringlar videolarni. Xudo xohlasa, mana shu halol qilayotgan mehnatimizdan agar mana shu video 1000 ta layk yig'sa, chopga bir ehson qilaman, ehsonga muhtoj bitta odam topib ehson qilaman. Halol mehnatning pulidan. O'shaning uchun kommentariyalarda yozib, podpiska qilib, xullas tarqatib yuboringlar. Kanalni rivojlantirishga yordam bering. Mana mehnat. Ikkita odam ertalabdan ishlayapmiz mana. Musofirdagilar alohida sizlarga salom, alohida podpiskalaringiz kerak. Gazini bosib sog' bo'lasizlar.